Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan diydorlashib turganimiz, ayniqsa Shirchoy ko'rsatuvida diydorlashganimizdan bahoyatda xursandmiz. Assalomu alaykum azizlar, barchangizga xayrli tong tilagan holda bugungi kuningizga omad tilab Shirchoy ko'rsatuvining boshlovchilari yana efirda. Xayriyat efirda. Menimcha muxlislarimizda har holda savol tug'ilgan bo'lsa kerak. Bu aniq. O'sha savol to'g'ri tug'ildi sizlarga. Bugun juma kuni emas, aynan seshanba kuni va men bilan birga bugun Dilniyoz aka birgalikda boshlovchilik qiladilar. Ha, bilaman, sizlarda qandaydir savol tug'ildi. Qani Shohruh? U savol bizda ham tug'ilgan. Men Shohruhni hozir ekran qarshisida o'tirib, unda ham shu savol tug'ilyapti. U hozir ta'sirga olish ishlari bilan aniqrog'i 1-kursku endi. Yaxshilab o'qimasa, o'qishdan bo'lib ketishi mumkin. Shunga tayyorgarlik ko'ryapti. Umuman Shohruhbek, nima bo'lgan taqdirda ham biz sizga omad tilab qolamiz. Albatta. Va o'sha omad tilagan holda bugun qanaqa kunligini juda ham yaxshi bilamiz. Aziz muxlislarimiz ham bilishadi. Bugun 9-aprel. Buyuk bobo kalonimiz Amir Timurning tavallud topgan kunlari, o'sha 1336-yilda Shahrisabz 9-aprel kuni Shahrisabzda dunyoga kelganlar. Dilniyoz aka, hech velosiped bilan shug'ullanganmisiz? Haydab turasizmi? Siz hech Shirchoy tayyorlash bilan shug'ullanganmisiz? Nima demoqchisiz? İçib ko'ring. İçdim. İçdingizmi? Nima yetishmayapti? Shakar. Tuz. Endi bildim Shohruh xonim uchun bugun ko'rsatuv kelmagan. Obbo, mana Shohruh o'zingiz har holda ekran orqasidan turib, qarshisidan ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, tezroq tasviriy ishlaringizni amalga oshirib qayting. Boshlandini olish birinchi ko'rsatuvning o'zidan. Mayli, davom etamiz. Uzr, mayli. Endi men o'ylodim, har bir birinchi bo'lib mehmon kelgan odamga shunaqa bir mulozamat ko'rsatib, shunaqa Shirchoy tayyorlab berasmi desam, bu endi boshqa kelmaydi deganida endi. Yo'q, shunchaki bugun shoshilib, uyqusirab Shohruhning yo'qligi sabab har holda hammasi Yo'q, hayajon emas, shoshdim. Ha, shoshdingiz. O'sha hayajon sabab shoshatdi odam. Gapingizdan to'g'ri. Velosiped nima deyotgandingiz? Velosiped bilan hech shug'ullanib haydab turasizmi? Velosiped bilan albatta. Odatda hozir faqat hozir ikkalamiz bor, velosiped haydayman. Yo'q. Men aytmoqchi bo'lganim, velosiped aynan insonni o'sha miya faoliyatini ham rivojlantirar ekan, undan tashqari mushaklarni chiqarishiga yordam beradi hamda fikrlash doirasini ham o'stirar ekan. Juda to'g'ri, men ko'proq velosipeddan ko'ra yugurish yo'lakchasini afzal ko'raman. Mana endi mana hozir bahor fasli, ana endi velosipedda bemalol o'tsa bo'ladi. Lekin fikrlash kerak deganda sizga ko'proq foydasi bor ekan. Undan ko'ra hozir fitness daqiqa beraylik. O'rningizni bosishdi mana. Marhamat. Bizda fitness daqiqa sahifasi azizlar, velosipedda yugursangiz juda yaxshi. To'g'ri to'g'ri. Fikrim sizga nimaga xalal berdi? Deyman de. Yo'q. Hali birinchi ko'rsatuvimiz bu dunyodagi. Mayli, men mehmonlarimizdan shug'ullana qolayam. Shunaqa. Ketdim. Sizlar bilan biz bo'ldik. Hasal. Sizlar bilan oyoq mushaklari uchun mo'ljallangan mashqlarni bajaramiz. Qadrli Shirchoy ko'rsatuvining muxlislari, bugun biz birinchi mehmonlarimizni e'lon qilib o'tamiz. O'zbek milliy akademik drama teatrining ijodkori, yaxshi inson, yaxshi aktrisa Aziza Sharipova hamda ular bilan birga ularning turmush o'rtoqlari yaqindagina milliy akademik drama teatrida o'z faoliyatlarini boshlagan Azamat Hazratqulov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Sizlar ko'rsatuvimizga, sizlar bilan diydorlashib turganimizga juda ham xursandmiz. O'zi odatda Malikaxon qani ham endi yaqindagina o'zi targ'alikni boshlayaptilar. Yangi kelinlikka xudo xolasa, esonaman. Yaxshigina o'tib olsalar, yo'qda qiynalmaysiz. Men sizni o'ylaymanda. Ikkita turmush o'rtog'i, ya'ni er bilan xotini bir joyda ishlash qiyin dedilar. Juda. Bu fikrga men qo'shilmayman nimagadir. Siz hozircha qo'shilmay turing. Yo'q. Siz hali borda, siz qo'shilishingiz kerak. Aytmoqchi bo'lganim, aynan san'at sohasida bo'lganingiz uchun ham menimcha tushunish oson bo'ladi bu narsani. Qayerda qanaqa qiyinchilik bor, qanaqa mehnati, necha soatgacha qolib ketadi syomkada. Mana masalan, hozir ham biz sahnada Abay spektaklini repetitsiyasida band edik, ikkalamiz ham. Repetitsiyada bular
Hojar rosa kaltaklaydigan joyi bor edi. Shunga qizishib ketdilar. Hojarsiz? Yo'q, hojarman mana. Hozir bilan. Bular soqchi bo'ladi. Pesani yozdirishda sizni qo'lingiz yo'qmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bu pesa abay. Repetitsiya jarayonidachi hamma, aha, er-xotinlar bu kishiga aytadi, "Ha, uchingiz alamingizni olyapsizmi?" deb qo'ygin, olyin deb uyga barbar urolmaysan-ku. Sekin texnika ochilyapti. Texnikasi bo'ladi, to'y sahnada har bitta xatti harakatni texnikasi bo'ladi. O'sha arqon bilan bog'lab, orqada rosa savaladigan joyi bor. Repetitsiyada bir payt qarasam, orqada aktyorlar niqtab qolishdi. Ha, Azamat, ha, o'zingni ol, bular ham qizishib ketib, oyog'imdan yasab qoldilar. Dana qanchilar bilan? Rostdan, texnikasiz. Rostdan 2 marta yaxshi edilar. Yaxshi. Keyin siz bu nimagaligini faqat o'zim bilaman. Ikkalamiz oramizdagi gap. Mana bu. Yana bir narsa bor. Masalan, ijro etayotgan rollarimni doim pastdan o'tirib, menga sezdirmasdan kuzatadilar-da, uyga borgandan keyin mana bu joyini mana bunaqa qilding, mana bu yoqda xatoing bor edi, mana bu joyini yaxshi olding, molodes deb eng katta rejissyorim. Ana ko'rdingizmi, shu yerda ham foyda beryapti. Tanqidchim, eng katta tanqidchim. Albatta, pastdan turib, har holda kamchiliklarni tuzatishga hamma ham aytaveradi. Kerak joyda qo'llab-quvvatlaydilar. Mana shu joyini yaxshi olding. Shu joyini yaxshi olding, chiroyli olding. Lekin tanqidchi sifatida menga katta yordam beradilar. Farzandlar tarbiyasiga kelsak, ham ijod bilan, teatrda, kino, ham farzand tarbiyasi qiyin emasmi? Qiyin desak ham bo'ladi. Lekin iplaydi deng, lekin savolni men aytib berdim, siz javob berdingiz. Sen olasan. Ha, o'sha global muammolardan biri. Global muammo. Sen ayolsan, ishlamoqchi bo'ldingmi? Iplasang, ishla. Iplashga harakat qilib yuribmiz. Quyosh chiqquncha u seni o'g'ling dedi. Dushanbadan jumagacha bog'chani gullatadilar qizimiz. Shanba yakshanba kunlari teatrda gullatadilar. Ular ham kichkinagina aktrisa desak ham bo'ladi. Aynan shu mavzuda. Nimalarni yotlab olgan? Ha, rollarimni spektaklda bog'bon ekanlar. Aynan shu mavzuda savol bermoqchi edi. Mana o'zi aksariyat san'atkorlarning farzandlari parda ortida, o'sha spektakl paytida yoki gastrollarda o'zi bilan birga bo'ladi. Farzandlar ota-onasiga qarab aktyor, aktrisa bo'lishni xohlaydi. Siz nima fikrda? Farzandlaringiz kelajakda san'atkor bo'lsinmi yoki? Endi Malikaxon, tasavvur qiling, 24 soat umuman faqat ijod, faqat rol, keyin bu yog'i sahna ortib bo'lgandan keyin undan aniq bug'aldir yoki fizik chiqmaydi. To'g'ri, lekin so'raganimizda nima deb javob berdi? Eng qizig'i hammani o'zimizni ham hayratga qoldirgan narsa, 1-2 marta syomkalarga otalar so'ziga olib bordim. O'zimni farzandimni o'ynash uchun spektakllarimni tomosha qiladi. Ayaman qachon chiqaman sahnaga? Men ham qachon spektakl o'ynayman? Deydi, ba'zi paytda masofka joylarga olib chiqaman, bolam olib chiqqan paytda bo'lgan. Keyin atrofdagilar so'raganda meni o'zim ham hayron qolganman. Voy, kinolarga, syomkalarga boraman, deb spektakllarga chiqaman. Voy, sen ham artist bo'lasanmi, artist bo'lasiz desa, "Yo, men doktor bo'laman, baybi." Ray nayt olmaydi. "Men baybi doktor bo'laman. Syomkaga boraman, spektaklga chiqaman, lekin doktor bo'laman." deydi. Aziz opa, Azamatga yana bir marotaba xush kelibsiz. Ijoddan boshlasak savollarni. Azamat aka, sizni faoliyat boshlaganingizga hali bir qancha bo'lmadi, to'g'rimi? Bir yilcha bo'lib qoldi. Endi bir yilcha. Hali to'lmadi. Kichkina faoliyat yuritganlar, keyin esa endi butun jahon sahnasida. Shu qisqa vaqtning ichida siz Abay spektaklida katta bir rol adashmasam. Yo'q, katta emas. Har holda epizodik. Savoladigan joyi bor. Eng yaxshi rol. Yaxshi roldan boshladim. Shu rolingiz haqida, ijro haqida tushuncha berib o'tsangiz. Endi bu Abay spektaklida o'sha Hojar Haydar, o'sha Romeo Juliettaday qilib olingan shu vaziyat. Sevgisi ko'rsatiladi. Endi olib qochib ketayotgan vaqtida uni ushlab olishadi o'sha. Bir marta repetitsiya jarayonida shanba kuni edi, bog'cha yo'q, qizimizni olib keldik ilojsiz repetitsiyaga. Qizim o'tirib turgan, sen hozirni o'tib olamiz. Endi repetitsionniy kiyimdamiz, zalda ishlayapmiz. Arqonlar bilan bog'lagan. Bu repetitsiya jarayonini u hali ko'rmagan edi. Bu chunki yangi boshlangan. Birinchi marta olib kelgandi. Bir payt bular shunaqa urayaptilar. Bir payt qarasam qizim yuzini yulib turib yig'layapti-da. Mana shunaqasida. Oyim urayapti. Dada, ayam urdi. U ishonib o'tiribdi, biladi. Bu repetitsiya, lekin uyda sizda deydi-da qizim. Dada, uyma. Bir payt kimdir aytib qoldi, "To'xtatinglar repetitsiyani, to'g'ri nima bo'ldi? Aziza qizingizga qarang, yig'lab yotdi." Yuzini shunaqa dimdalab yig'labdi, qorayib ketdi yuzi.
Dadasi bilan gaplashmaydi. Siz ayamni uydingizman gaplashmaydi. Menga gapirmang. Menga gapirmang. Juda shu darajada ishonarli qilib ijro qilganmizda. Ishonarli. Juda xohlanyapti menimcha. Juda mahoratli aktyorlar o'ynaganda. Hozirgi kun tomoshabini haqida nima deya olasiz? Erkin Xushvaqtovning qalamiga mansub Sensiz o'tmas kunlarim psixologik drama spektaklini o'ynayotgan paytimizda tomoshabin monolog aytadigan joyim bor. Shodiyapa bilan o'sha kuni o'ynayapmiz. Hozir Dilnoz o'ynaydi, ular dublyor edi. Ular Irodani, Mafaridani o'ynayapman. Monologim bor. Oppajon, nimaga siqilib o'tiribsiz? Yig'lamang. Mana men siqilsam arziydi. Na er, na o'z uyim va na bir baxt bor. Talabalik yillarimda yosh edim, sho'x edim, go'zal edim. Ortimdan ergashganlarni mensimadim. Ularga qayrilib ham qaramadim. Desam, zal o'rtasida bitta ayol o'tiribdi. 540 ta tomoshabin o'tiribdi. A nima? Yuraverdingizmi shu paytgacha erga tegmay? Shodiyapa orqali. Shodiyapa, shuna qarasam Shodiyapa. Dedilar-da. Jim turibman. Yuraverasizmi shu paytgacha 30 ga kirgancha dedi. U ayol jim bo'lmayapti. Kontrollerlar sekin jim, spektakl ketyapti. Ha. Voy qarang, spektakl. Spektakl deysizlar, ana yig'lavotdi-yu rosta kamiga dedi. Endi opajon, bu ham taqdir ekanda. Qarang, yoshlik qilganmiz o'sha paytda desam, yana savolimga javob beryapti. Spektaklda beixtiyor spektakl ishtirokchisiga aylanib qolyapti. Shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Demak, siz vaziyatdan kelib chiqib, o'sha holatning improvizatsiya asosida olib keta olasiz bemalol. Olib ketganmiz. Tushunarli. Endi komediya bo'lsa, bu o'z-o'zidan juda ham yaxshi, lekin dramatik aynan o'sha sahnasi bo'lsa, bu juda qiyinchilik tug'diradi. Komediyada ham bo'lgan. Bo'lgan komediyada Ko'ngil nomli komediyamizni ko'rgansizlar, spektaklimizni O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Muqaddas Xoliqova o'ynaydilar. Qaynana kelinni o'ynaganmiz birgalikda. Bir marta spektaklni o'ynashni boshladik. Spektakl yarmiga yetmasdan nimadir bo'ldi-yu, texnik nosozlik sababli teatrda butun joy hamma joyda svet o'chdi. Keyin Muqaddas opa kelamiz, sahnadamiz, nima qilishni bilmaymiz. Nima qilamiz? Ana svetni vaqtida to'lab qo'ymagan ekan, mashaqa bo'ladi, adasi deb Muqaddas opam olib ketdilar. Oyjon, hozir shoshmang, hozir yoqib kelaman. Qarang, kim o'chirdi deb mashaqa to'g'ri svetni yoqquncha biz tomoshabinlar ham ushlab turibdi. Ha, tomoshabinlarga rahmat, chiqib ketishmadi. Hamma telefonlarni, fonarlarni yoqqan. O'ynanglar, iltimos o'ynanglar. Deta bir 10 minutcha svet o'chib turdi. Biz telefonlarni, fonarlarni yorug'ida spektaklni o'ynadik. Keyin bir 10 minutlardan keyin svet keldi. Azamat aka, mana hozir qarab turibmiz. Shu uyda umuman so'z navbatini bermaysizmi? Yo'q, men o'zim juda kam gapman. Kam gap bo'lib qolganman. Tushunaman. Vaziyatni taqozo qilgan. Olganda yaxshi ijodkorlarni yaxshi ijod qilishiga sharoit yaratish bu ko'proq uni turmush o'rtog'iga bog'liq bo'ladi. Juda ham katta. Chunki oilada xotirjamlik, tinchlikni tushunish bo'lmasa, siz hayotda biror bir rolni ham qo'yilata olmaysiz yoki sahnada o'sha improvizatsiya ham qila olmaysiz hatto. Tushundingizmi? Nimaga? Chunki xayol joyida bo'lmaydi. Voy, bolam bu yoqda edi, voy, spektakl cho'zilib ketib qoldi. Voy, hozir borsam unday deydi. Ey, bolam sen gapirib, Shunga siz ko'proq nimalarga e'tibor berasiz? Onamga kelsak, ular menga shunaqa maslahat ham bergan, o'sha uylanmoqchiman, shunaqa deganda, yaxshi, to'g'ri deb ular meni qo'llab-quvvatlashgan. Ishonch bo'lmasa, o'zaro ishonch bo'lmasa oilada, u oila hech qachon baxtli bo'lmaydi. To'g'ri. Baxtga erishmaydi ham. Marhamat, sizni mahorat maydonchamizga taklif qilamiz. Operatsiya. Agar ijozat bersangiz, azamat albatta. Bemalol. Shunday qiynanki, agar mabodo qamchi uradigan joy bo'lsa, meni chaqiring. Meni chaqiring. Men tayyorman. Ketaman, marhamat. Marhamat. O'rting. Ijozatingiz bilan. Bemalol. Aziz teletomoshabinlar, shirchoy shunaqangi lahzalarga boy. Aynan hozir biz mahorat maydonchasidamiz. Aziz opa, bilamiz 20 dan ortiq turli xil janrlarda rollar ijro etgansiz. Bugun bizga qaysi spektakldan yoki biror bir parchadan rol ijro etib berasiz? Agar biror bir kerak bo'lsa yoki men yoki turmush o'rtog'ingiz yoki Manikaxon kerak bo'lsalar. Dunyozga bilasizmi, o'zir gapinglarni bo'ldim. Menga aynan Andishali kelinchak spektakldagi komediyasidagi qo'shni rollar juda ham yoqadi. Agar iloji bo'lsa shuni ijro qilib bersalar. Iloji bor, faqat siz yordamingiz kerak bo'ladi. Men kerak emasman. Siz qaynanani o'yna olmaysiz-ku. To'g'ri, qaynanani o'yna olmayman. To'g'ri. Shuning uchun marhamat, qaynana. Bu ham lekin qaynanani o'yna olmaydi, hali yoshda. Mayli. Ko'nikamiz. Biz o'rganib ketganmiz, Qarmarakxon, marhamat. Rahmat. Mahorat maydonchasiga mahorat bilan taklif qilib qo'yamiz. Men esa miniyaxta.
tomoshabin sifatida. Tomoshabin sifatida. Tayyor bo'lsangiz boshlashimiz mumkin. Kirib kelishlaridan. Boshladik, ko'rishamiz. Aziz tomoshabinlar, Azamat aka, yoqimli tomosha. Ha. Bilet olgansiz? Joyingizda sizlar raqam tekshirib oling. Jo, shu biletimdan kelganman. Replikalar tashamaylik, tomoshabinlar, iltimos faqat. Nachilla. Qunduz opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsiz? Boyqonchixon, tuzumisiz? Yaxshi keldingizmi? Qunduz opa, ha, deb to'ylarga boraverganim uchun Sumbulaxon otimni to'chlisa qo'yib oldingizmi? Ha, endi. To'ylarga yetqisin, opajon, to'ylarga yetqisin. G'am g'ussadan o'zi asrasin. O'rgilay, qani iloha omin. Ilohim siz ham uylarsiz to'y bo'lsin. Yeganingiz dumbalari katta-katta qora qo'chqor bo'lsin. Ilohim sizni keliningiz ham egizay farzandlar ko'rib, uyingizda aqiqa to'yla bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Niyatim xolis opajon, aytganim keladi. Opajon, kechading bitta to'yga aytishdi. Kelinis ko'lagimni tikib qo'ydimi? Tayyor bo'lib qolgan bo'lsa. To'yga borishim kerak, opa. Qaysi to'yga? Ana yaqin bitta qarindoshimiz bor. O'g'ay ammamni, ovsinini, qizini, xolasini, singlisini qizi. Juda yaqin ekan. Juda ham yaqin ekan. Odamga yaqinda. Ish qilib o'sha to'yga taklif qilinganmisiz? Voy, opa, Qunduz opa, qiziq siz-a. A to'y to'stopolon bo'lsa, to'stopolonda esdan chiqqandirmanda deb tutun chiqqan joyga aytma, aytsa-aytmasa bora olaman. Unaqa ginachi emasman, andishali oqibatliman, opa. Voy, kechading bitta to'yga bordim deng. San'atkorlarning kelishini aytmaysizmi, Qunduz opa? Bu san'atkorlar kelyapti, ketyaptiki, bir payt san'atkorlarning piri shundoq kirib keluvdilar. Bilasizmi, san'atkorlarning piri? Voy sher akam, shundoq mag'lon do'ppisini boshlariga shundoqini qo'ndirib olganlar, shundoq kirib kelishlari bilan ana mayda-chuyda artsvachchalar xuddi marshalni ko'rgan askarday sakrab o'rnidan turib chest berganlar. Voy, bir to'y bo'ldi, zo'r to'y bo'ldi. Rosa o'ynadim, rosa pul tushdi opa, rosa o'ynadim. O'zi ham 2 soat, naq 2 soat qo'shiq aytdilar sher akam. Yana boshqa san'atkorlar ham keldi. Kimlar keldi? Bir payt ana yanog'idagi xollari o'ziga birin yarashgan qosh ko'zlari porillagan popokdagina Ilhom akam farmoni kirib keladilar. Voy, davraga birov foiz kirib ketdi. Shunaqa qiz, voy, ishoning. Xoh ishoning, xoh ishonmang. Ilhomjon aka ham meni tanir ekanlar. Shunaqami? Ha, deb to'yga boraveraman-da, hamma to'yga boraverguncha tanib qolganlar-da. Bir payt shundoq menga qaradilar-da, qiz juvonlarning ichida meni shunday ajratib olib, o'zi ko'zga yaqindir, chiroyli qizmi-ku. Shundoq qaradilar-da, voy, Sumbulaxon, sum-sum, yig'lamagin, yum-yum, seni olib ketadi, Ilhoming bir qil deydi. Ilhom aka meni rosa tanir ekanlar. Voy, bilasizmi? Keyin shundoq keliningiz qayerda? Uyda, ichkarida. Siz kelin bo'lib turing, xo'p? Men? Mana qarang, shundoq onajonlarni ko'ksiga boshini shundoq qo'ydilar-da. Onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Qarama ko'ziga. Voy, o'lmasa. Itoat et so'ziga. Oy, dilingizga. Qolaga. Yaxshi o'ynamayman. Onajoning rozi qil. Valdang rozi qildi. Rozi nasihat o'qidi yoshlarga. Shunaqa deydi. Rahmat. Rahmat. Voy, opa, xotinlar bilan xotin oshiga ketyotgandik. Shunga kechikib qolmay, kelinizga ayting, ko'lagimni tez tikib qo'ysin, xo'pmi? Bo'pti, opa, jo'mayli. Mayli, xo'p, xo'p. Mayli. Bunaqa yomg'irdan keyin ko'rdingizmi, yaxshi o'ynab bo'lmasa onajon rozi qildi meni rosa borgi bora qoling bora qoling hozir pastga qoladi. Men gap bo'lishi mumkin emas aziz opa, gap bo'lishi mumkin emas. Yo'q, jonchalik emasdir. Jonchalik emas, lekin men Azamat akangizga qoyil qoldim. Sabr qilganiga ham. Sabr qilganingizga qoyil qoldim. To'g'risi bunaqa talant har kimda ham yo'q. Gap yo'q. Qani endi. Chin so'zingizmi? Men faqat haqiqatni gapiraman. Rahmat. Qoyil. Avval. Afarin. Dastur qo'yib bering. Uyga borganiga qo'yasiz. Ana endi azizlarimiz, aynan Azizaning turmush o'rtoqlari Azamat akani ham biz hozir mahorat maydonchamizga taklif qilamiz. Ko'ramiz. Sizni ijod darajangiz qay darajada, to'g'rimi? Qamchi uradigan rol bor, siz bajarasiz. A, endi Tomaris, Tomaris, ha, Tomaris Kayxsirovni ushlab rosa bir mayli, bu haqda keyin. Sizlarga vaqtingiz ketdi. Albatta, albatta. Bizga ozgina qo'shimcha xullas tanish bilishdim. Ketdi, qarama. Marhamat. Omad. Rahmat. Aziz sevgili tomoshabinlar, ana endi Azamat akani mahorat maydonchasiga taklif qildik. Xo'p, Azamat aka, mana hozir
to'ytinisa obrazini ham ko'rdik endi. Sizdan qanaqa obraz? Biror spektakldan parchami? To'ychinisa. To'ylar gullatadi-da bu. Yo, endi men o'yladimki, bu gapirishlarga to'tinisa, haligi to'ylasini birga o'nglashtirib oladim. Lekin aniq to'ychinisa ekan. Gapir, sizga sabr yana bir bor. Xo'sh, nima deysiz? Spektakldanmi yoki biror bir taqlid san'atimi, qaysi birini tanlaysiz? Taqlid san'atini. Taqlid bir harakat qilib ko'rsak-a. Marhamat, demak, sahnada kim? Opa. Anvar G'aniyev bo'ldimi? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor. Anvar G'aniyevni qo'ldan kelgancha harakat qilib ko'ramiz. Ovozlarni o'xshatish. Marhamat. Qarsaklar bilan. O'xshasa qarsak chalasizlar. Albatta. O'xshamasa ham chalasizlar. Boshqa ilojimiz yo'q. Qo'llab-quvvatlaymiz. O'sha mashhur qo'shiqlari. Biroq to'lar bag'rim yonar. Yurak seni so'rar. Ezar meni bu dardlar ezar. Tugar umidlarim tugar. Hayollarim olib ketar. Ezar meni bu ha ezar. Aha, Sendan xabar kelar qachon o'ylaganim. Sendan xabar kelar qachon tanlaganim. Vasling menga uzoq. To'ychinasiga qarab. Borar yo'lim tuzoq. Yetar jonim, yetar bu dardlarim. Yetar. Sevaman ko'zlaringni. Sevaman so'zlaringni. Sevaman jonim seni. Hey! Oxirin. Shu qo'shiq ovoz bering, qo'shiq kodini keyin aytasiz. Yana bir sheram bor. Sheram bor. Sher bor. Qaytadan tirnar yarani. Kep qoldi shekilli. Men seni ko'rdim u. Ux, aql xushimdan ayrildim. Shirin so'zlaringga mas bo'ldi dilim. Boqib turgan shahlo ko'zlaringga mahliyo bo'ldi mening ko'zlarim. Men javobingni kutaman. Qor, yomg'ir, shamollarda ham agar rad javobin bersang, bilmam bu dunyoda qanday yashab o'taman. Bale. Buni avtorini so'ramaysizmi kim? Muallifi kim? Buni muallifi Ahad Qayum emas. Bu aniq. U bunaqa she'r yoza olmaydi. Ko'rsatuvimiz kelgan. Ahad Qayum emas. Boshqasi ham emas. Kim? Bu hozir Azamat Qayummi? O'zi aktyor. Ha. Juda hozir she'rlar yozib. Haligi Abaydan qamchi uradigan bolami? Optis. Milliy teatrda ishlaydi. Kamina Kamtarin. Juda kamtarin lekin. Azamat. O'zim kap bo'lishi mumkin emas. Guldoras qarsakilar sado asosida. Maylimi? Mayli. Javob qaytarsak. Satrlar ira. Javob. Siz uni yaxshi taniysiz. Doim qaytaradilar. Siz uni yaxshi taniysiz. Juda kam gap. Juda kam gap. Juda kam gap. Bir savolga bir soniyada javob beradigan. Joyida javob beradigan. Umuman. Holatdan chiqarmaymiz. Tebranib turar ekan dunyo beshiklari. Asta sekin to'lib borar kamiyu kemtiklari. Ayolin ardoqlagan, farzandin ko'nglin chog'lagan. Shuning uchun doim ochiq erkaklarga jannat eshiklari. Bizmi? Ayollar nomidan. Ayollar nomidan erkaklarimizga. Ne rahmat. Marhamat. Rahmat sizga. Achidan biri. Jimib qoldiradim yotiga. Bunaqa sherlanmagansiz. Yo'q, endi naqa tez javob, naqa. U biz faqat bizda bo'ladi. Faqat bizda, faqat millida, faqat shirchayda. Bizdan uzoqlashmang. Demak, marhamat. Rahmat kattakon mahorat uchun. O'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Yurtimizda mana shunday oilaviy ijodkorlar ko'paysin. Yaqinda bu ijodkorlar qatoriga mayli. Ammo olganda katta rahmat. Tashrif uchun, samimiy suhbat uchun. Ochilmagan qirralarni, ochilmagan sirlarni ochganingiz uchun. Taklif uchun sizlarga ham katta rahmat. Har tongingiz xayrli bo'lsin. Sog'lik tilaymiz. Kattakon. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun biz sizlar bilan mevali assorti tayyorlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'lgan masalliqlar. Ishni olmadan boshlaymiz.
ko'k olmani ham xuddi shunday shaklda kesib chiqamiz. Ikkinchi ko'k olmamizni sal boshqacharoq shaklda kesib olamiz. Qizil olmamizni ham xuddi shu shaklda to'g'raymiz. Keyingi mevamiz banan. Banandan delfinchaya solamiz. Keyingi mevamiz mandarin. Keyingi mevamiz anor. Endi kivini kesib olamiz. Assorti mevamiz deyarli tayyor bo'lib qoldi. Endi esa bakalimizga mevali sharbatni quyamiz. Demak, mevali assortimiz tayyor. Endi buni yeyishga qulay bo'lishi uchun sanchiqlarni sanchib chiqamiz. Yoqimli ishtaha. Aziz muxlislarimiz, Shirchoy ko'rsatuvining navbatdagi mehmoni Xalqaro oltin meros xayriya fondining raisi, ajoyib shoir, yozuvchi Amirqul Karim bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ertasiz, ko'rsatuvimizga kelibsiz. Shirchoy ko'rsatuvini an'anaga sodiq qolgan holda sekin o'z ishimni davom ettirsam. Aktyorlar kelsa, spektakllardan parcha, xonandalar kelsa, jonli ijro. Bizda esa faqat Shirchoy, shoir va yozuvchilarimizda esa chiroyligina tilak. Juda yaxshi. Erta tongdan. Sizdan. Tilak. Tilak bildirmasangiz Shirchoy bermaymiz. Eng avvalo xalqimizga jami ezguliklarni tilayman. Katta rahmat. Endi bir bunyodkor, ajoyib, mehnatkash xalqimiz bor. Mana shunaqa bunyodkorlik kayfiyati, o'zini yuksaltiradigan ezgulik doimo barqaror bo'lishini tilayman. Hammaning xonadonida samimiyat, kulgu bo'lsin, to'y tomoshalar bo'lsin. Katta rahmat. Mana endi samimiy tilaklaringiz uchun bizdan ham samimiy bir tayyorlangan shirchoy, o'zi odatda shirchoyni tatib ko'rish kerak. Bolaligimdan shirchoyni yaxshi ko'raman. Shirguruch, shirchoy eng yaxshi ko'rgan taomlarimdan edi. Ertalabki nonushtaga ertalabki tatib ko'ring. Marhamat.
bolalikni ta'mi kelyapti. Albatta, chunki har bir tashrif buyurgan mehmonimiz birinchilardan bo'lib, dunyosga bilasizmi, bolalikni eslashadi. Bolalik chog'laringizdan boshlasak siz bilan suhbatni. Aynan. Hech o'ylab ko'rganmisiz kelajakda o'sha yozuvchi, shoir bo'lishni yoki bolalikdagi taassurotlar boshqa bo'lganmi, rejalar? Bunda endi shirchoyda roli ham bo'lsa kerak. Albatta, albatta. Ijod davomiga tortadi. Avvalo, meni maktabda o'qitgan o'qituvchim shoir edilar. Birinchi sinfga endi qadam qo'ygan paytimda, bilasiz, maktabdagi kitobda Oydin Lola g'oz bo'ldi, o'yinimiz soz bo'ldi degan yengil bir she'rlar o'qitiladi. Lekin maktabga borgan kunimoq menga o'sha paytda Abdulla Arifni Mitti Yulduz degan to'plami chiqqan paytda ekan shekilli. Dorboz degan bir yuki og'ir falsafiy she'rni menga berganlar. Shuni yodlagan. Birinchi sinf bolasiga. Birinchi sinf bolasiga. Shu bulutlarga yondosh, osmon ostida kipridagi yoshda yuribdi dorboz deb boshlanadi. O'sha paytda men buni she'rni zalvorini, undagi katta bir falsafani ko'p tushunmagandirman. Mana shu so'zni zalvori balki meni shu adabiyotga shu so'zlarni chuqurroq tushunishga undagan bo'lishi mumkin. Ham ustozimga havas qilgan bo'lsam kerak. Shuning uchun bolaligimdan ayr mashg'ul qilib boshlagan edim. Endi bir madida dadam paxtakor, paxta yetishtiradigan odam edilar. Uning yonlarida yordam beradigan odamlar bo'lardi. Yordamchilar. Shu bir Mirzo bobo degan bobomiz bo'lardi. Bir kuni g'ashimga tegish uchunmi menga shu 9-10 yoshli bolaga kim bo'lmoqchisan deb so'rab qoldilar. Xo'sh-xo'sh. Men shoir bo'laman deb javob berdim albatta. Lekin aytdilar, "Hey, sandan shoir chiqmaydi. Yurishingni qara, shoir degani she'r yodlaydi, she'r yozadi. Hamma narsani she'r qilib tashlash kerak. Sani yurishingni qara, qanaqa shoir bo'lasan?" Mana menga aytib bir she'r yozish hozir shunaqa dedilar. Keyin bir 14 gektarlik bir vaqt necha yosh edingiz? Shu 9 yoshlarda bo'lsam kerak, 8-9 yoshlarda bo'lsam kerak. Paxtazorni tepasida 14 gektarlik bir maydon tepasida bir tol o'sgan, shuni tol etagida turgan edik. Keyin men shunday qaradimda, o'sha paytda ham bir so'zni ta'mini sezgan ekanman, shukrli. Kep qoldi. Ha, siz shu haligi sizni chol desam xafa bo'lmaysizmi deb so'radim. Ha, oldi-oldidan o'tdi. Shunda haligi yo, chol bo'lmay nimamiz qoldi? Cholmiz mana shuncha yoshga kirdik. Chol desang xafa bo'lmayman dedi. Unda eshiting dedi. 14 gektar boshida o'sgan bir tup tol, o'sha tolning tagida yotar Mirzachol desam qanday chol? Ha, sandan chiqar ekan shoir chiqar. Shunaqa deganlar, birinchi shoir sifatida e'tirofim o'sha bo'lgan. Yo'q, qoyilli. Sizda bor ekan, qarang, 9 yoshda ilk qadam deydi-ku. Va o'sha to'rtlik. Ko'pchilik mening debyut rolim, mening debyut spektaklim deydi-ku mana. Bu shuning debyut she'rlari. She'rlari, to'rtliklari. Siz aynan Amirqul aka, o'sha bobo kalonimiz, bugun tavallud topgan inson, o'sha buyuk sohibqironimiz Amir Timurning yurtida Shahrisabzliksiz. O'sha paytdagi Shahrisabz bilan hozirgi Shahrisabzni farqini aytsangiz, juda ham yangiliklar ko'p, yangilanishlar. Albatta, albatta. Endi bu nomni o'zi Shahrisabz Bobur bobomizni ta'kidlashicha, o'sha ilgari tomlar loysuvoq tomlar bo'lgan, bahor paytida loysuvoq tomlarda bilasizlar, ko'm-ko'k maysalar o'sadi va uning ustida qip-qizil lolalar bo'ladi. Shuni shunaqaligi uchun uni Shahrisabz ham derlar deb bobo bobomiz aytadi. Tomda o'sgan. Tomda o'sgan o'sha yam yashil shaharligini ko'rib, sheferlar bo'lmagan. Shuni yozsa hammasi aynan bahorda eng ko'klamli vaqtda, ayniqsa yuqoridan tog'dan qaraganda go'yo bir lolazor bir shaharga o'xshab ko'ringan bo'lsa kerak-da. Yam yashil shahar bo'lgan. Shuning uchun Nautaka degan nomi bor, uni Kesh degan nomi bor. Eski. Eski yashil shahrim, Shahrisabz, Shahrisabz, Shahrisabz deb qo'shiq ham bejizga aytilmagan. Men ham shu Shahrisabzni mani shahrim deb g'ururlansa arziydigan bir shahar deb bilaman. Bu shahar qadimdan nom olgan, rutba olgan shaharlardan. Mana Buxoroy Sharif deymiz, Samarqand Sayqali zamin deymiz. Qo'qonni latif deyiladi. Shahrisabz Qubbatul ilmi adab, ilm va odob qubbasi degan nom olgan. Bu yerda katta hadis maktablari, ilm o'chog'i bo'lgan. Alisher Navoiy bobomizni ham kelib chiqishlari Shahrisabzga borib taqiladi. Mirzo G'olib, Husrav Dehlaviylar yurti ustozlari mana shu zaminda
avlodlarim mana shu yerda katta bo'lgan. Yaxshi. Endi albatta o'sha sabz deganda eng avvalo buyuk bobokalonimiz Amir Temur bobomiz keladi. Endi shahar sabzlik bo'lganligim uchun, ham ijodkor bo'lganligim uchun bu mavzu menga alohida mavzu hisoblanadi. Alohida muhabbat bilan yondashaman, alohida qiziqish bilan yondashaman. Shuning uchun 90-yillarda hali o'tgan asr 90-yillarda hali Amir Temur haqidagi yangi ma'lumotlar kam paytida Akram Aminov degan bir ijodkor do'stimiz akamiz bilan birgalikda Amir Temur o'g'itlari degan kitobni chiqargan edik va u ko'p xalqimizga juda ham ma'qul bo'ldi. O'sha biz kim Maliki Turon, Amiri Turkistonmiz degan biz kim elatlarning boshi. Mana shu so'zlar o'sha yerga kiritilgan. Dastlabki paytda haq shu kabi so'zlardi yoki nima deydi. Oqsaroyda yozilgan agar qudratimizga shufa qilsangiz, binolarimizga boqinga o'xshagan gaplarini, shu millatni dardlariga darmon bo'ldigan gaplarini dastlab o'sha o'shanda kiritganmiz. Amir Temur o'g'itlarini sifatida kiritganmiz. U yerda ushbu kitobingizda gapingizni bo'ldim. Aynan faqat o'g'itlarni o'zi emas, menimcha tarixdan ham kelib chiqib. Albatta, albatta. Tarixiy narsalar ham bor. Endi bu mavzuni keyinchalik davom ettirib, dunyo adabiyotiga qarasak, Amir Temur bobomiz haqida ko'plab asarlar bor. Shulardan bittasi 19. asrda yashagan rus publitsist tarixchisi Vladimir Cherevanskiy. U ko'plab tarixiy mavzularga qo'l urgan. Uni Ikki to'lqin degan romani bor. Tarixiy romani bor. Birinchisi Chingizxonga, ikkinchisi Amir Temur bobomizga bag'ishlangan. Mana shu ikkinchi asarni o'zi aslida Amir Temur bolaligiga jangovar yo'li vafoti deb nomlanadi. Mana shu kitobni ustozimiz Xurshid Do'smuhammad bilgan bilan birgalikda tarjima qilib, shu 90-yillarning boshlaridayoq shu nimaga o'quvchilarga havola qildik. Tarixni yaxshi biladigan mutaxassislar bilan birgalikda, nima deydi, izohlari bilan birgalikda chop qildik. Xo'p, o'zingizcha mana gapingiz bo'ldimi? Buyuk bobokalonimiz to'g'risida juda ham ko'p asarlar yozgan dedingiz. O'zingiz qaysi bir mana bu haqiqatga yaqin, rostdan chiroyli bir yondashuv bilan boshqacha yozgan deb, tarixiy faktlarga yondashib, to'g'ri yozgan deb kimni ko'proq asarini e'tirof eta olasiz? Endi eng avvalo zamondoshlari albatta Sharafiddin Ali Yazdi zafarnomasi, Nizomiddin Shomiyning zafarnomasi, mana o'zini davrida bo'lgan Ibn Arab shohni asarlari bobomiz haqidagi o'sha paytda yozilgan aniq asarlar turkumiga kiradi. Yaqinda shu mana Shahrisabzdagi ustozimiz, do'stimiz Mo'min aka Aziz bilan birgalikda Buyuklik yo'li degan bir kitobni chop qildik. Unda ko'p yangiliklar bor. Umuman olganda biz Amir Temur bobomizni umuman qilgan ishlari, qolaversa, shuni butun bir hayotlarini o'rganishimiz bitta ko'rsatuvimiz yetmaydi. Albatta, hozir endi shoirimiz ham yozuvchimizdan xayrlashishdan oldin bitta she'r eshitmasak, menimcha hozir teletomoshabinlarimizni hozir ancha-muncha bir gap so'zlarga qolib ketib qolamiz. To'g'ri, chunki har holda shoirni taklif qilganmiz va ularning kitoblari meni qo'limda turibdi. Shabnam terayotgan quyosh. Adashmasam 2007-2010 yillarda nashr etilgan ushbu kitobingiz. Bundan keyin yana Ko'k qushlar degan she'riy kitob chiqardim. Yangi kitob o'tdi. Yangi kitoblar. Dastur so'ngida. Chiroyli bor. O'zingiz eng yoqtirgan she'rlaringizdan biri. Men she'rlarimni hammasini yoqtiraman-ku, lekin bugungi mavzuga oid Oqsaroy degan she'rni yozib aytib bera qolsam. Marhamat. Bir kalom bitirmiş cho'ng Oqsaroyga moziyda Temurbek Shahrisabzda boqing binomizga so'ngsiz chiroyga gar shubha qilsangiz qudratimizga garchan zamon zayli bulav bitilgan Oqsaroy peshtoqin etsa-da zamin hamon mag'rur turar boshsiz gavdaday tiriklar qatori tik tutib qaddin men undan hayratlar so'rab borgayman qoshida g'ururdan tinqar aqlim va lekin qudratdan ko'proq ranglarda munis yuragingni ko'raman xalqim deydi. Qoyil. Afarin. Qoyil.
Haqiqatan ham o'sha ajdodimizni, nima desam kerak, ruhlari, ajdodimizni o'sha qoldirgan avlodlari bizni bemalol mana shunday ustozlardan faxrlana olamiz. Tashrifingiz uchun kattakon rahmat. O'zingizni yaqinlaringizga hamda shogirdlaringizga niyatlaringiz bo'lsa, marhamat Shirchoy ko'rsatuvi orqali yo'llab qolishingiz mumkin. Shirchoy ko'rsatuvi nima deydi, boshlovchilariga, o'sha bizni taklif qilgan do'stlarimizga, katta hamkasblarga rahmat aytmoqchiman, chunki Shirchoy ko'rsatuvida ilgari ham bir marta chiqdik. O'shandan buyon ancha mashhur bo'lib qoldik. Xalqimiz sevib ko'radigan, ayniqsa samimiy suhbatlar. Shuning uchun avvalo mana shu samimiyat yo'qolmasin. Rahmat. Rahmat. Orzu qilish kerak. Agar odam o'zini bir donishmand aytadi, orzusini katta kichikligiga qarab siyqa yo bir buyuk odam bo'ladi. Shuning uchun men bolalarimizdan, yoshlarimizdan buyuk-buyuk orzularni qilishdi va o'shanga sadoqat bilan yetishga harakat qilishni tilagan bo'lardim. Katta rahmat samimiy suhbat uchun, tashrif uchun o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ijodingizga faqat va faqat omad tilaymiz. Omad tilaymiz. Bugun aynan Amir Qul Karim kitobi menga qoldi aziz muxlislar. Chunki bugun Shohruh yo'q. Ha, ya, uzr. Dilnoz, sizda ham shunaqa odat bormi? Men hamma Shohruhlar, hamma Dilnozlar bir xil. Shunarli. Afsuski, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib bordi. Hazillashdim, o'z nihoyasiga yetdi, mana men sizga taqdim etaman. Aziz tomoshabinlar, Shirchoy ko'rsatuvi bugun o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymizki, Shohruh yo'qligini unaqa bildirmadim menimcha. Yo'q, yo'q. Chunki sizga umuman yomon munosabatda bo'lganim yo'q. Shu ko'rsatuvingizni ko'raman, Shohruh har doim jig'ingizga tegadi. Savol bergan umuman, ayting, qanaqa bo'ldi bugun men bilan borish? Juda ham yaxshi bo'ldi. Ya to'g'risini ayting, shoshmang, rasmiyatchilik yig'ishtiring. Yoqmadi. Yo'q. Men yo'qman. Bu kadr kesib tashlashadi. Yaxshi bo'ldi. Kecham kechmaydi, qo'yishadi mana shuni. Yo'q, nimaga ekan? Kelasi safar olib bormayman. Yo'q, to'g'ri gapni aytganda, haqiqatan ham yaxshi suhbat bo'ldi. Har holda, nima desak, insonning saviyasi degan narsa bor. Shuning uchun ham taklif qilingan mehmonlarimiz ham aynan bugungi kunni qahramonlaridan biri desa mubolag'a bo'lmaydi. Birinchilari aktyorlar bo'lsa, teatr sahnasida, ikkinchisi esa o'sha shoirimiz Amir Qul Karim bo'ldilar. Menga juda ham yoqdi bugungi ko'rsatuv. Menga ham juda ham yoqdi. Umuman olganda Qunduzxon qadriga yetdim. Mayli. Nima qildim men Qunduzxon? Deyman deyni o'zingiz bilgan bilgan. Shunday aziz muxlislarimiz barchangizga tinchlik, omonlik, sog'lik, salomatlik tilagan holda seshanba kun ijodkorlari sizlar bilan xayrlashadi. Na, seshanba va juma kuni ijodkorlar sizlar bilan xayrlashadi. Adashib ketishmasin deyapman. Ha, bugun qaysi kunligini bilishmaydi demoqchisiz? Ha, yo'q, bilishadi. Haftaning qaysi kunligini. Haftaning qaysi kunligini bilishadi albatta. Albatta bularning hammasi hazil. Hecham, chunki hamma qilg'iligini qilar ekansiz, oxirida hasil deb qo'yarkansiz. Chunki Shohruhdan yuqqa. Mayli, bo'pti, siz boshlang. Mayli, aziz tomoshabinlar, nima bo'lgan taqdirda ham, uzr, mana Shohruh nimasini endi bildim. Aziz tomoshabinlar, nima bo'lgan taqdirda ham kayfiyatingiz hech qachon tushmasin. Bugun 9-aprel, buyuk bobo kalonimiz taklif etganimizdek, Amir Temur bobomizning tavallud topgan kunlari. Biz birgalikda Shirchoy ko'rsatuvining ijodkorlari bilan Amir Temur muzeyiga boramiz. Ketdikmi? Jiyanlaringiz bilan birgalikda. Barchangiz sog'-salomat bo'ling, o'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Shirchoyda ko'rishguncha, xayr. Chao dediku. Sizga rahmat, Dunyoskiga marhamat. Sizga ham rahmat. Kitob olib ketdi. Yo'q, Dunyoskiga olib ketdi. Yaxshi.